Bugun sizlar bilan astenozospermiya, ya'ni spermatozoidlar harakatining buzilishi bilan bog'liq bo'lgan holat haqida gaplashamiz. Bunday holatlarda spermatozoidlar harakati buziladi, ya'ni erkin harakat qiladigan spermatozoidlar miqdori yo foizi kamayadi. Bunda urug'lantirish qobiliyati pasayadi, ya'ni spermatozoidlar tuxum hujayraga yetarlicha yetib bormaydi. Buning 3 ta darajasi bor. Birinchi, ikkinchi va uchinchi darajalari. O'zi normal holatda erkin harakatlanadigan, ya'ni aktiv harakat qiladigan spermatozoidlar 40% tashkil etishi kerak bo'ladi. Darajalariga qarab, birinchi darajada 30 bilan 39% orasida bo'ladigan bo'lsa, bu astenozospermiyaning birinchi bosqichi hisoblanadi. Ikkinchi bosqichida esa 20% dan 30%, ya'ni 29% gacha holatlarda ikkinchi bosqich holat hisoblanadi. Uchinchi darajasi esa 20% dan past holatlar, ya'ni bu og'ir daraja hisoblanadi. Ya'ni spermatozoidlarning erkin harakat qiladigan spermatozoidlar soni 20% dan kam bo'ladi. O'zi normal holatda spermatozoidlar necha foiz harakatlanishi kerak? Buni sizga chizmada tushuntirib ko'rsataman. O'zi boya aytganimizdek, normal holatda 40% spermatozoidlar erkin harakat qilishi kerak. Ya'ni bitta urug' ajralganda har xil 150 milliondan 250 milliongacha spermatozoidlar ajraladi. Bularning ichida 3 xil spermatozoidlar bo'ladi. Birinchisi aktiv harakat qiladigan spermatozoidlar. Ya'ni faqat to'g'riga harakat qiladigan spermatozoidlar. Bu spermatozoidlar tuxum hujayrani to'g'ri boradi va urug'lantirish qobiliyati juda ham yuqori bo'ladi. Bu A kategoriyadagi spermogrammada A kategoriyadagi spermatozoidlar etib belgilanadi. Ya'ni progressiv harakat qiladigan spermatozoidlar. Ikkinchi turi esa B kategoriya, bu spermogrammada B kategoriya deb beriladi. Bular passivroq harakat qiladi. Bular ham harakatlanadi, lekin A kategoriyadagi qaraganda harakati sal sustroq bo'ladi. Bular to'g'riga harakat qilsa, bular to'lqinsimon yoki aylana usulda, mana shunaqa usulda harakat qiladigan spermatozoidlar hisoblanadi. Bular ham tuxum hujayraga yetib boradi, faqat bunga qaraganda, A kategoriyaga qaraganda urug'lantirish qobiliyati pastroq bo'ladi, ya'ni yetib borish ehtimoli kamroq bo'ladi. Normada A kategoriya bizda 25-30% bo'lsa, bu yaxshi hisoblanadi. Adabiyotlarda 32% beriladi, 32% dan yuqori bo'lishi kerak. 25-30% ham bu yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. B kategoriyalari esa 10-15%. Ya'ni bular ham harakatlanadi. Normada 10-15% bo'lsa, normal holat hisoblanadi. Bu ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, bizda 40% natija beradi. Ya'ni umumiy harakat qiladigan spermatozoidlarimiz soni 40% tashkil etishi kerak. Ko'pincha astenozospermiyada bularning nisbati o'zgarib qoladi. Ya'ni 8-15% A kategoriya, bu B kategoriya esa 25-30% ga o'zgarib qoladi. Ya'ni aktiv to'g'riga harakat qiladigan spermatozoidlarimizning soni B kategoriyaga nisbatan kamayib ketadi. Lekin bizga kerak bo'ladigani asosan A kategoriyali, ya'ni progressiv erkin harakat qiladigan spermatozoidlarda protsenti baland bo'lishi kerak. Astenozospermiya aynan o'sha aktiv harakat qiladigan spermatozoidlarning miqdorining kamayib ketishi bilan kuzatiladigan holat hisoblanadi. Shuning uchun A plus B bizda 40% tashkil etishi kerak. Bundan tashqari yana C kategoriyalarimiz bor. Bular harakat qilmaydigan spermatozoidlar. Bular 10% gacha bo'lsa yaxshi, normal. Bir joyda turadi. Spermatozoidlar harakat qilmaydi, joyida turadi. Bu 10%-15% gacha norma hisoblanadi. Bundan tashqari yana D kategoriyalarimiz bor. Bu kategoriyadagi spermatozoidlar esa to'rtinchisi umuman harakat ham qilmaydi, tirik holatda ham emas. Ya'ni o'lik spermatozoidlar. Bular 50% gacha bo'lsa normal hisoblanadi. Bu 50% juda ham ko'p ko'rsatkichga deyishinglar mumkin, lekin bu juda ko'p ko'rsatkich hisoblanmaydi. Chunki ajralayotgan spermatozoidlarimiz bitta evkuliyatda 200-300 millionta. Agar bunga nisbatan oladigan bo'lsak, bizdagi tirik spermatozoidlar kamida 100 million bo'ladi. O'sha 100 millionta tirik spermatozoidlar bizda tuxum hujayrani urug'lantirishga bemalol yetadi. Keyin yana ko'p so'raladigan savollar,
qancha vaqtda spermatozoidlar tuxum hujayraga yetib boradi degan savol turadi. Spermatozoidlar tuxum hujayraga har xil vaqtda yetib boradi. Ko'p so'raladigan savollardan yana bittasi qancha vaqtda spermatozoidlar tuxum hujayraga yetib boradi degan savol turadi. Buni darajasi har xil. Birinchi aloqadan keyin vлагалищеga, ya'ni qinga spermatozoidlar tushadi. Spermatozoidlarni bachadonga o'tishi 10-15 minutgacha vaqt olishi mumkin. Ya'ni spermatozoidlar bachadonga tushadi. Bachadondan esa tuxum hujayraga qarab, ya'ni tuxum yo'llariga yurishi uchun 30 minutdan 45 minutgacha vaqt sarflashi mumkin bu tuxum hujayraga. Umumiy holatda bitta spermatozoidni tuxum hujayraga kelib qo'shilishigacha 1 soatgacha, ya'ni 30 minutdan 1,5 soatgacha vaqt sarflashi mumkin. Lekin bundan ham ko'p vaqt ketishi mumkin. Agar bu yerda yetilgan tuxum hujayra bo'lsa, urug'lanadi 1 soat, 1,5 soatda. Agar bu yerda yetilgan tuxum hujayralar mavjud bo'lmasa, ya'ni hali follikula yorilib tuxum hujayra yetilmagan bo'lsa, bu urug'lanish 3-4 kungacha cho'zilishi mumkin. Ya'ni bitta sperma ayol organizmida 2-3 kun davomida saqlanishi mumkin. Undan keyin esa uni harakati va anaqasi cheklanadi, urug'lantirish qobiliyati pasayib ketadi. Umumiy olganda mana shu holat bizlarda normal holat hisoblanadi. Ko'pchilik holatlarda boya aytganimizdek aktinozaspermada progressivni, ya'ni erkin harakat qiladigan A kategoriyadagi spermatozoidlarimizni soni ya foizi pasayib ketadi. Bu urug'lantirish qobiliyatiga va fertillikka ta'sir qilishi mumkin. Ushbu holatlarning sabablari nima? Ushbu holatlarning, ya'ni aktinozaspermiyaning sabablari juda ham ko'p. Bularning birinchi sababi infeksiya bo'lishi mumkin, ya'ni sidik yo'llardagi infeksiyalar, xlamediya, ureoplazma, xavfli sifilis, gonorreya kabi infeksiyalar spermani sifatiga ta'sir qilib, uning harakatchanligini buzishi mumkin. Keyingi holatda esa varikoselniy holat ham spermaning harakatchanligiga ta'sir qilishi mumkin. Varikoselniyda qon aylanishi buziladi tuxumlarda qon aylanishi va oziq moddalar yaxshi bo'lmaganligi sababli spermaning harakatchanligiga ta'sir qilishi mumkin. Antioksidantlar, ya'ni vitaminlarning yetishmasligi ushbu holatning yana bitta sababchisi bo'lishi mumkin. Bundan tashqari yana uchraydigan sabablari doimiy stressda yurish, asabiylashish, uyquning yetarlicha bo'lmasligi ham bizda shu aktinozaspermiyaga olib kelishi mumkin. Keyin spirtli ichimliklar doimiy iste'mol qiladiganlar, doimiy zararli odatlar, ichish, chakish, mana shunaqa zararli odatlari bor odamlarda ham sperma sifatining buzilishi, ya'ni harakatning buzilishi aktinozaspermiya holatlarining sababchisi bo'lishi mumkin. Va yana bitta sababi uzoq vaqt jinsiy aloqa qilmaslik ham ushbu holatni keltirib chiqarishi mumkin. Ya'ni voyaga yetgan organizm, 20-30 yosh oralig'idagi organizm umuman jinsiy aloqa qilmasa, spermatozoidlar tuxumda dimlanib qoladi va unda o'lik spermatozoidlar va harakatning buzilish holatlari kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari harorat ham bu holatni keltirib chiqarishi mumkin. Doimiy issiq modda ishlaydiganlar yoki oyog'ida, qo'lida doimiy kompyuter, telefon olib yuradiganlarda ham ushbu holat kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari yana gormonlarning buzilishi, ya'ni testosteronning past bo'lishi ham spermatozoidlar ishlab chiqarishi va harakatiga ta'sir qilib, aktinozaspermiyaning sababchisi bo'lishi mumkin. Xo'p, unda nima qilish kerak? Qanday diagnostika qilinadi? Bu holatni qanday bilish mumkin degan muammo turadi oldimizda. Ko'pchilik o'sha holatni so'rashadi. Ushbu holatda ko'pchilik bizga sidik analizlarni ko'rsatadi. Ushbu holatni sidik analizlari orqali bilish mumkin emas. Sidik analizlar orqali faqatgina sidikda infeksiya bor yoki yo'qligini bilish mumkin. Agar o'shaning asoratida natijasida ushbu holat bor yo yo'qligini bilish mumkin. Buning birdan bir bilish usuli, asosiy usul spermogramma hisoblanadi. Ya'ni 3-4 kun aloqa qilmasdan sperma topshiriladi va spermadagi ushbu holatlar qarab chiqiladi. Ya'ni aktiv harakat qiladigan, passiv harakat qiladigan o'lik spermatozoidlar, umumiy spermatozoidlar soni ko'rib chiqiladi. O'shanga qarab xulosa qilinadi va sabablariga qarab davo taktikasi tuziladi. Xo'p, varikoselniy bo'ladigan bo'lsa, ushbu holatni keltirib chiqarish mumkin deb aytdik. Bunda uziy tekshiruv kerak bo'ladi. Uziy tekshiruv natijasida
qon aylanishi buzilganligi yo buzilmaganligini bilish mumkin. Bu ikkinchi usul hisoblanadi. Buni sabablarini topishning ikkinchi usuli. Bundan tashqari yana gormonlar tekshiruvi, PCR analizlari, ya'ni siydik yo'lida infeksiya bor yo yo'qligini bilish uchun uretradan, siydik kanaldan mazok olib, u yerda infeksiya bor yo yo'qligini aniqlab, sababchisi o'sha infeksiya bo'lyaptimi yoki bo'lmayaptimi, o'shanga qarab topish mumkin bu ushbu holatda. Ushbu kasallikning davosiga keladigan bo'lsak, davosi sabablariga qarab, ya'ni o'sha astenozaspermiyani nima keltirib chiqqanligiga qarab tuziladi. Agar infeksiya keltirib chiqargan bo'lsa, infeksiyaga qarshi chora-tadbirlar qo'llab, antibiotiklar qilinadi, kerakli protevirusli tabletkalar, dori-darmonlar bilan lecheniya qilinadi. Agar buni sababchisi varikoselniy bo'ladigan bo'lsa, mikroxirurgik usulda varikoselniy operatsiyasi amalga oshiriladi, qon aylanish yaxshilanadi, tiklanadi. Boshqa sabablari bo'ladigan bo'lsa, chekish, ichish, alkogollar ta'sirida bu astenozaspermiya holati kuzatilgan bo'lsa, turmush tarzini yaxshilash, uyquni normallashtirish, agar gormonlar muvozanati buzilgan bo'lsa, gormonlarni normaga keltiruvchi chora-tadbirlar qo'llaniladi. Keyin ko'pchilik so'rashadi, bu qancha vaqtdan keyin normal holatga keladi degan savol turadi ko'pchilikda. Bu spermatozoidlarni harakati foizini ko'tarish uzoqroq muddat oladi, ya'ni uzoq muddat davomida shu spermaga oziq modda bo'ladigan dori preparatlari, keraklicha vitaminlar, keraklicha energiya beradigan dorilar beriladi. O'sha holatda 3 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddatda lecheniya qilinadi. O'sha kamida 3 oydan keyin spermatozoidlarda foizlar va miqdorlar oshganini ko'rish mumkin. Umumiy holda davo choralari mana shu holatlar shunda olib tashlash kerak. Umumiy olganda davo choralari shundan iborat. Agar sizda ushbu holatlar kuzatilayotgan bo'lsa yoki bo'lmasa, ushbu holatlar bor yo yo'qligini bilmoqchi bo'lsangiz, spermogramma topshiring, qabulga keling, kerakli tekshiruvlardan o'ting. Agar tekshiruvlar natijasida ushbu holat aniqlanadigan bo'lsa, kerakli davo choralarini qo'llaymiz.